أضفيت على الحسن العبق. Mana din. Hamlus salib va taqdisuhu. Endi 6 nimasiga qaraydigan bo'lsak, крест ko'tarib yurishadi, bilasizlar? Bo'yniga крест taqadi. Крест chizdirib oladi birlar nima qilib. Tanasiga, badaniga shunchalik muhabbat qilganlari. Tanasiga ham chizdirib oladi. Endi hatto poplari qo'lida крест bilan yuradi. Musulmonlarda tasbih ushlab yursa, ba'zilar. Bular крест ko'tarib yuradi. Qayerga borsa. Nima qilasizlar desa, bu muqaddas narsa, taqdis, ulug'lash. Bu ulug' narsa, muqaddas narsa deydi. Qana muqaddas narsa? Hatto bir nasroniy, bir xristian крест ni ulug'lash bu yoqda tursin, ulug'lash bu yoqda tursin, ko'tarib yurish joiz deganga dalil olib kelib bera olmaydi. Siz kelsa, men yeriga крест taqib, sizni Yegovaga, baptistga bir narsalarga da'vat qilyapsa, siz ayting, "Ye, крест mi?" deng. Крест mi? Ha, крест. Nimaga osib olding deng. Bu endi ulug' narsada bu desa, bir kitobingdan ko'rsatib berchi deng. Agar shuni sen kitobingdan hozir menga olib kelgan 3-4 kitob beryapsan menga, shu kitobdan ochib ko'rsata bilsang, men shu крест ni zo'r ekanini, men seni diningni qabul qilishim mumkin deng. Ko'rsata olmaydi. Ko'rsata olmaydi. U крест ni ulug'lash bu yoqda tursin, ko'tarib berishga dalili yo'q. Nima uchun ko'tarib yuribsizlar desa, Iso Masih shunga osildi, shuni eslaymiz, gunohlar qilishlikdan tiyilamiz deydi. Mashaalloh. Mashaalloh. Shuni eslaymiz, gunohlar. Aslida sen borib turib, hey yaramas, mana shu крест, mana shuni sindirib tashlayman deb sindirib tashlash kerak edi, to'g'rimi? O'zlarini iymon keltirgan ular mayli iloh desin, xudo desin, shu osilib o'lsa, ularning e'tiqodida. Uni muqaddaslab bo'yniga osish emas, uni sindirib tashlash kerak edi, to'g'rimi? Bittasi aytgan ekan, shunday munoqasha qilib o'tirganda aytgan ekanda, "Xo'p, mayli sen degan ekan, shu крест ni ko'tarib yuribsan. Endi hozir bir tasavvur qilaylik hozirgi zamonda degan ekan. Ha, bir azoblashlik uqubatlarning nimalari qamoqxonalarda nima stolga o'tkazib qo'yadida, elektr stolga o'tkazib dir deb turib stol bilan dirillatadi. Agar shunday o'tirib shu stol bilan dirillab dirillab o'lganda degan ekan. Bo'yninglarga stol osib yurarmidinglar degan ekan. Ha.